Salam do'stlar, yaxshimisizlar? Hammalar obdan turibsizlarmi? Barcha do'stlarimizning teniga saqlab, qilayotgan har bir ishlariga futuq va barakatlarni tilab, bugungi ovozli sunumni ko'ngil araminglarga sunmoqchiman. Bugun davomli turda psixologiya fanlari doktori, to'y turmushi mutaxassisi So'ngjayi apandimning baxtli to'y turmushi bilimlari nomli 30 soatlik darsining 6 soatlik darsini diqqatingizga sunmoqchiman. Yoqtirib anglag'aysizlar. 6 dars. Ayollarmı şəhvətpərəz kelamdı. Aldığın saatlik dərsdə ərlərin həmmisininki şəhvətpərəzligi tilgə ilingan idi. Ondaqda ayollarmı şəhvətpərəz bulamdı? Cavabı aytdı aniq. Ayollarning şəhvətpərəzligi münazir tələb qılmaydigan bir paket. Şəhvani bo'lmasa, jinsiy aloqami bo'lmaydi. İnsanlarning mavjud bo'lib turishi va taraqqiy qilishimi bo'lmaydi. Bu shak shubhasiz. Lekin ayollarning şəhvətpərəzligi bilan ərlərin şəhvətpərəzligida yanılı cho'ng farq bor. Erlar şəhvətpərəzlikni asas qiladi. Ayollar bo'lsa muhabbatni asas qiladi. Albatta muhabbat oxirgi hisobda jinsiyatga chetiladigan masala. Shunlashqa shundaq deyishga bo'ladiki, ayollarningki şəhvətpərəzligi hissiyotni vosita qilgan xarakter birligidan iborat. Halbuki bu xil birlik o'rintilib qolsa, ayollar izchil turda mush xil xarakter birligininki munosabatiga, ya'ni to'y turmushidagi hissiyot munosabatiga tayinishni umid qiladi. Erlarmi bundaq birlikni yoqtirmaydi emas. Balki bu birlik amalga oshgandan keyin yana boshqaga ko'z yugurtishi yoki boshqa bir birlikni izdishi mumkin. Demak, ayollar to'y qilgandan keyin osonlikcha yo'ldan chiqmaydi, chunki ayollarning hissiyotni vosita qilgan xarakter birligi bo'lsa, yo'ldishiga nihoyatda mahkam bog'langan bo'ladi. Sirtdagi eziq turishlar har qancha kuchli bo'lsa-mu, uning shahvatparazligini qo'zg'ishi tas. Fiziologik qatlamda aytganda ikki jinsninki bir-birini o'ziga tortishi tug'ma bir qobiliyat. Lekin ayollarningki erlarni yaxshi ko'rishning sharti bor. Har qanday bir erga qartilgan emas. Odatda ikki barobar yaxshi ko'rishni ishga oshirgandilar, ondan uning shahvatparazligini qo'zg'ilib bo'ladi. Birinchidan o'zi qarshi tarafni yaxshi ko'rish lozim. Ikkinchidan qarshi tarafni o'xshashla o'zini yaxshi ko'rishi lozim. Misol olsak, nurg'un erlar yarchinislarga boshqacha qarashda bo'ladi. Sharoit pishib yetilsa kecha kunduz aslaydi hatto. Buning uchun har xil harakatlarni qiladi. Lekin ayollar chuqum qarshilik ko'rsatishga urindi. Tabiiy holda o'zini qo'g'dashni o'ylaydi. Chunki ko'z oldidagi erlar o'ziga tonish emas. Tonish bo'lgan taqdirdami o'zi yaxshi ko'radigan yoki ko'ngil tushgan erlar emas. Ular bu xil parakandichilikni qabul qilolmaydi. Bu xil parakandichilikni o'ziga bo'lgan g'oyat zo'r haqorat deb qaraydi. Erlar ayollarning bu xil psixikasini ancha tushunib ketmaydi. Ular ikkisi garchi ancha tonish bo'lmasa-mu, oshiq-mashq munosabatida bo'lmasa-mu, lekin ikki jinsniki bir-birini o'zaro bir-biriga tortishi xato emas. Nima uchun? Ayollarningki ishini o'zmayligiga qo'yib bergili bo'lmaydi. Ajiba ayollar bunday ishni yoqtirmaydigandir. Erlarning bu xil gangrashlari ularningki ayollarni tushunmaydiganligini bo'libmi, ayollarningki jinsiy psixikasini tubdan tushunmaydiganligini tushuntirib beradi. Erlarning shahvatparazligi shartsiz bo'ladi. Har qanday sohib jamolni keng doirada ko'rsatadi. Ayollarning shahvatparazligi bo'lsa, shartli bo'ladi. Agar bir er kishiga qiziqmasa, hissiyot bo'lmasa, ishonch bo'lmasa, undaqda ayollar uningga shahvatparazlikni ifodalamaydi. Ayollarning shahvatparazligi yaxshi ko'rish, zo'qlanish, ishonish, o'zaro yaxshi ko'rishni asos qilgan bo'ladi. Ayollarning o'zining o'ylig'ini bo'lib, shahvat orqali manfaatiga erishmoqchi bo'lsa, u boshqa bir ish. U haqiqiy shahvat emas, balki bir vosita. Qisqasi, yig'ib aytganda bu endi sohib jamol hilsi desak texmi obrazli bo'lishi mumkin. Hamda ayollarning shahvatparazligiga bir yurish, qurilish bo'lib, garchi oxirgi hisobda yanıla jinsiyatni natija qilgan bo'lsa-mu, lekin oldingi mazgil o'ttir jarayon intayin chuvalchaq va murakkab bo'ladi. Ayollarning shahvatparazligi chuqur bexatarlik kapolatiga ega bo'lishi lozim. Bexatarlik tuyg'usi bo'lmasa, ayollarning shahvatparazligini qo'zg'atish nihoyatda tasvirli. Agar ayollar bir erni yaxshi ko'rib qolsa, u chuqur bu erga ishindi. Ya'ni masalan, qizg'in muhabbatlashayotgan bir juft oshiq-mashqlar erlar balkim hayajonlanish sababidan qiz do'stiga yaqinchilik qilishni o'ylashi mumkin. Hayajonlanish bilan hech nimaga qaramaydi, muhit yor bergan bamiganlikka qaramaydi. Biroq ayollar bo'lmaydi. Agar muhit bexatar bo'lmasa yoki sharoit muvofiq bo'lmasa, ayollar erlarningki jinsiy talabini rad qiladi. Mana bu ayollarningki jins va shahvat masalasida bexatarlikka ahamiyat berganligidir. Yana masalan, ayollar tozliq uyga kirganda cho'qim ishini taqishi lozim. Sirtdagi darvozani aytib qolma, yana ichidagi kichik ishini taqish kerak. Bu ayollarningki tabiiy harakati. Bu bexatarlik uchun o'yinish.
Erlar bo'lsa, ichidagi kichik ishlarni qo'yib turayli, hatto sirtdagi ishlarga alayda diqqat qilmaydi. Hammasi xohlagancha ish qilaverdi. Yana masalan, ayollar uxlagan chaqda cho'qim dariza pardasini tortib oladi. Bu mu maxfiyatlik va bexatarlikni ko'zda tutish. Erlar uxlagan chaqda dariza pardasini nayta oz tortadi. Ular bundaq ang yo'q bo'lib o'zininki shaxsiy sirni boshqalarning ko'rib qolishdan qo'rqmaydi. Bularning hammasi ayollarning shaxsiy siri va jinsiyat qatorliq jihatlardagi bexatarlik ang farqi. Darwinning tadrijiy taraqqiyot nazariyasida erlarning shahvatparastlik to'g'risidagi nazariya bir qadar suslashib qolgan bo'lib, u shahvatparastlikni erkaklarning juplashidagi oldingi prinsip deb atagan. Bu hayvonlarning yaxshilari tanlanib, nacharlari shallanadigan jonliqlarning tadrijiy taraqqiyot qonuniyati bilan munosabatlik. Erkak hayvonlar o'xshamagan kishi hayvonlar bilan juplashish orqali keyingi avlodlarning texmi ko'p, texmi keng doirada yashash maqsadini amalga oshirdi. Mana bu erkak hayvonlarning juplashish prinsipidir. Darwin kishi hayvonlarning juplashish prinsipi ustida to'xtalganda, juplashish konservativlik prinsipini qo'llanib tushuncha berdi. Ya'ni kishi hayvonlar avlodlarini sog'lom beqish uchun bir erkak hayvon bilan juplashish vazifasini tamomlagandan keyin tabiiy holda boshqa yot jinslar bilan juplashishni rad qiladi. Chunki bundaq bo'lganda qo'rsqidagi to'ralmaga ziyon yetishi mumkin. Kishi hayvonlar bolalarini qo'g'dash maqsadi bo'yicha qalamayotgan juplashishni rad qiladi. Shunlashqa qaramoqqa kishi hayvonlarning hissiyotga oid sodiqdek ko'rindi. Darwinning tadrijiy taraqqiyot nazariyasi o'xshash bir tarafdan erkak hayvon bilan kishi hayvonning jinsiyat masalasidagi o'xshash bo'lmagan pozitsiyasini ko'rsatib berdi. Buni muayyan ilmiy asos deyishga bo'ladi. Bundaq bir misol bor. Bir jup yosh oliy maktab o'quvchisi bir mazgil muhabbatlashib bir-birini aytdi, yaxshi ko'rib qoladi. Ular bir-birisi bilan aytdi astoydil muhabbatlashayotgan bo'lsa-mu, davomli rivoj tepish niyatiga keladi. Bu vaqtda o'g'il bola doim fursatdan foydalanib qiz bola bilan birga bo'lmoqchi bo'ladi. Lekin qiz bola buni davomli turda rad qiladi. Dastlabda o'g'il bola xapunmadi. Qiz bola tex uni to'liq qabul qilmadi deb qarab, qo'g'ilishni davomlashtiraverdi. Yana bir mazgil o'tgandan keyin yigit qizning yotoqqa berib o'zdidi. Yotoqda faqat qizlar bor edi. Yigit yana o'zini tuta olmadi. Qiz yana rad qildi. Bu qitim yigitning rostla achchig'i keldi. Undan nimishqa qo'shilmaganligini so'radi. O'zining bu hissiyotga astoydil muomala qilganligini aytdi. Qizchaq mundaq dedi. Ikkimiz oliy maktabda o'qiyotimiz. Garchi har ikkimiz astoydil bo'lsak-mu, lekin hozir aniq bo'lmagan narsalar bak ko'p. Xatarlik omillarni aytdi ko'p. Men uning bilan astoydil aralashyapman. To'y qilishni maqsad qilgan asosda uning bilan aralashyapman. Faqat hozir bu xil munosabatning yuz berishi baldurlik qildi. O'zimni qabul qilolmayman. Keyin hamma ishni bekitib bo'lib, o'zimni uningga topshirib beraman. Qiz o'zining arzusini ifodalab bo'lgandan keyin, bu o'ziga mas'ul bo'lganligi hisoblandi. Shundaqla qarshi tarafga mas'ul bo'lganlik deb qaradi. Balki yigitning qo'llashiga erishishi mumkin deb o'yladi. Natijada yigit uningdan ayrilib ketdi. O'g'il bola qizni odamgarchiligi yo'q, g'araz uqmaydigan, g'alit odam deb qaradi. Qiz bolani ayt azoblandi. O'zi haqiqatan o'g'il bolani ayt yaxshi ko'rdi. Ajiba o'ziga mas'ul bo'lish xatomi? Uning ustiga o'zining bu xil qilmishimi uningga mas'ul bo'lganlik emasmi? Nimishqa bu bosqichda cho'qim mushundaq munosabat yuz beradi. Qiz bolami cho'ng zarbaga uchraydi, lekin u pushaymon qilmaydi. U o'zininki ching turishida xatolik yo'q deb qaraydi. O'g'il bola tushunmasa mayli, faqat o'zini qadrlamaydiganligini tushundirdi. Bu bir jup yoshniki muhabbat hikoyasidan biz ayollarning jinsiy masalasidagi pozitsiyasining farqini ko'ra olamiz. O'g'illarning talabini tushunishga bo'ladi. Shahvati bo'lish u bir tabiiydi. Bu mu hamma odamda bo'lgan hissiyat, lekin qizlarningki rad qilishi muvofiq emasmi? Qizlarning nuqtasidan qaraganda, qizlarning o'ylaydig'ini o'zininki bexatarligi, ayblab ketishga bo'lmaydi. Bunda qarash va usul muayyan vakillik xarakterga ega. Qizlarning jinsiy bexatarligi bir qadar ahamiyat beradiganligini aks ettirib beradi. Amerika jinsiy ilmi mutaxassisi Alfred 1948-yilda nashr qilingan insonlarning erlar jinsiy harakati va 1953-yilda nashr qilingan insonlarning ayollar jinsiy harakati degan ikki kitobida ayrim-ayrim holda mundaq deb yozgan. Erlar jinsiyatning quli. Jinsiyat bo'lmasa yashqil bo'lmaydi. Har qanday usulni qo'llanib, erlar bu masalani cho'qim hal qilishga tirishadi. Jinsiyat erlar tug'ilgandan tortib o'lishgacha bo'lgan jarayonda ularga hamroh bo'ladi. Ayollar jinsiyatning xo'jayini, ammo jinsiyatning quli bo'lmaydi. Faqat muhabbat bo'lsa, ayollarning jinsiy turmushini aytdi, baxtli bo'ladi.
Yig'inchoqlaganda Alfredning ko'z qarashi erlar jinsiyatdan arlanmaydi, ayollar muhabbatdan arlanmaydi. Ikki xil jinsiyat shahvat psixikasi. Birinchisi, Amerika jinsiyat ilmi mutaxassisi Jenni ilgari ikki sinoq qilib bergan. Birinchi qitimliq sinoqda u oldi bilan kelishgan bir o'g'il bolani tepib, uni maktab hovlisida qiz saboqdoshlarini ko'rishga taklif qilib, uni qahva ichishga taklif qilmoqchi bo'lganligini aytgan. Yerimdan ko'proq qiz yigitning taklifini qabul qilgan, lekin qahva ichib bo'lgandan keyin yigit yana qizni o'zininki yotqiga ib bag'usi borligini aytgan. Bu chaqda yana yerimdan ko'proq qiz bola rad qilgan. O'g'il bola faqat eshib qolgan qizlarga yotoqda uning bilan yaqinchilik qilg'usi borligini aytgan. Natijada barliq qizlar rad qilgan. Jenni yana chiroyi odatlikcha bir qizni tepib, uni maktabda o'g'illar ko'rganda yigitlarni qahva ichishga taklif qilishni aytibdi. O'g'illar hammasi buni qabul qilibdi. Andan qahva ichib bo'lib, yigitlarni yotqiga boshlab bag'isi borligini aytibdi. O'g'illarning hammasi ma'qul deb javob beribdi. Qiz yotoqqa borgandan keyin o'g'illar bilan yaqinchilik qilg'usi borligini aytibdi. Barliq o'g'illar xushal holda va yaxshi bo'ldi debdi. Endi bu tajriba ayollarning jinsiy shahvat psixikasi nihoyatda cho'ng farqning borligini tushuntirdi. Fiziologik iqtidor jihati bu xil farqni yanami cho'nqurlagan holda isbotlash uchun Jenni o'ttiral aqliy iqtidori ojiz bo'lgan bir juft qiz yigitni tepkilib, ikkinchi qitimliq sinoq qilib bergan. Oldi bilan bir necha sog'lom, normal o'g'il bolaning aqliy iqtidori ojiz bir qizninki oldida mangdirib, qasddan uni chaqchaq qilgan harakatlarni qilgan. Natijada aqliy iqtidori ojiz bu qiz qo'rqib ketib ketgan. Jenni yana bir necha sog'lom, normal qizni tepib, aqliy iqtidori ojiz bir o'g'il bolaning oldida mang'an. Bu bir necha qiz bola bu o'g'il bolaga qarabmi qo'ymagan. Natijada aqliy iqtidori ojiz bu o'g'il bola bu bir necha qizni qo'g'lab ketgan. Bu tajriba fiziologik iqtidor nuqtasidan erlarninki jinsiy shahvatga bo'lgan inkosininki toshma xarakterlik va hujum xarakterlik ekanligini, ayollarninki jinsiy shahvatga bo'lgan inkosininki ishki mijoz xarakterlik va mudofaa xarakterlik bo'lganligini isbotlagan. Ayollarninki jinsiy hissiyotini tushunish erlarninki ayollarni texmi tushunishiga, ayollarni texmi hurmat qilishga foydali. Ayollarninki fiziologik alayligini tushunganda, erlar o'zininki ruhiy holati bo'yicha ayollarninki ko'ngilni paraz qilishdagi ahvollardan saqlanib, ayollarni o'ziga o'xshash jinsiyat talabi bo'ladi deb o'ylab, natijada ba'zi haddidan oshgan hatto bema'ni ishlar yuz berib, o'ziga, boshqalarga, oilasiga, to'y turmushiga g'oyat zo'r ziyon yetkazadi. Nurg'un to'y turmush masalasining sababi shuki, erlar ayollarni tushunmaydi. Ayollar erlarni tushunmaydi. Bizning darsligimiz bo'lsa, ayollarga erlarni tushunishni o'rgatish, erlarga ayollarni tanishni o'rgatish. Faqat ayollar bir-birini tushungandilar, ondan ikkisininki munosabati sog'lom, inoq, natijasi go'zal bo'ladi. Xo'sh do'stlar, bugun tunugungi darsimizningki davomi sifatida ayollarninki shahvatparazligi degan tema ustida So'njoyi apandimninki uzun yil tadqiqoti davomida yozib chiqqan ilmiy maqola xarakterlik bir darsini do'stlarniki diqqatiga sunib o'tdik. Bo'ldi, unda bo'lsa aytki mazmunlari sirdoshqicha omon eson bo'lgaysizlar. At sirdashayli. Xayr.